Assalomu alaykum. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealar bilan tanishtirishda davom etamiz. Diplomatik dajis ko'rsatuvining ushbu sonida odatdagidek xorijiy davlatlar arboblari, elchilar hamda xalqaro tashkilotlar vakillari bilan uchrashuvlar, shuningdek, siyosiy, ijtimoiy, madaniy tadbirlar haqida ma'lumot olasiz. 17 aprel kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rahbari Baxtiyor Saidov Yevropa ittifoqining Markaziy Osiyo va inson huquqlari bo'yicha maxsus vakillari Terry Hakala hamda Imon Gilmor bilan muzokaralar olib bordi. 20 aprel kuni esa Baxtiyor Saidov Ruminiya elchisini qabul qildi. O'zbekiston va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi turli sohalardagi munosabatlarning dolzarb jihatlari muhokamasi muloqot markazida bo'ldi. Fuqarolik jamiyatini rivojlantirish, inson huquqlari, gender tengligi va so'z erkinligini ta'minlashda o'zaro hamkorlik masalalari ko'rib chiqilib, kengaytirilgan sheriklik va hamkorlik to'g'risidagi bitimni imzolash muhimligi qayd etildi. O'zbekiston Yevropa ittifoqi va Markaziy Osiyo Yevropa ittifoqi shaklida turli darajalarda rejalashtirilgan tadbirlar jadvaliga alohida e'tibor qaratildi. Ruminiya elchisi Daniel Kristian Chobanu bilan uchrashuvda muntazam ravishda ikki tomonlama almashinuvlar, siyosiy maslahatlashuvlar o'tkazish, o'zaro savdoni qo'llab-quvvatlash, yangi iqtisodiy loyihalarni amalga oshirish kabi masalalarga alohida to'xtab o'tildi. 18 aprel kuni esa Baxtiyor Saidov O'zbekistonda akkreditatsiyadan o'tgan arab davlatlari elchilari bilan iftorlikda qatnashdi. Iftorlikdagi samimiy suhbat chog'ida mamlakatlarimiz o'rtasidagi barcha yo'nalishlarda istiqbolli aloqalarni rivojlantirish yuzasidan atroflicha fikr almashdik, deb yozdi Tashqi ishlar vazirligi rahbari o'zining Twitterdagi sahifasida. 20 aprel kuni esa Baxtiyor Saidov Yevropa xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi vakili elchi Albert Yonson bilan uchrashuv o'tkazib, byuroning O'zbekistondagi referendumni kuzatish bo'yicha missiyasini olqishlashini ta'kidladi. Baxtiyor Saidov 21 aprel kuni O'zbekistondagi va butun dunyo musulmon ummatini Ramazon hayiti bayrami bilan tabriklab, barchaga barakat, tinchlik va farovonlik tiladi. 17 aprel kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari G'ayrat Fozilov Singapur elchisi Zulfikli bin Bahoruddin bilan uchrashdi. Suhbat chog'ida 2023 yil yanvar oyida Singapurga oliy darajadagi tashrif chog'ida erishilgan kelishuvlarni har tomonlama amalga oshirishga alohida e'tibor qaratilib, ikki tomonlama munosabatlarning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Rejalashtirilgan tadbirlar jadvali, tashkiliy va mazmuniy jihatlari yuzasidan fikr almashildi. 19 aprel kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Bahromjon Aloyev Hindiston hamda Qatar elchilari bilan ikki tomonlama uchrashuvlar o'tkazdi. Hindiston elchisi Manish Prabhat va Qatar elchisi Hasan Hamza Hoshim bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlarda O'zbekiston bilan ushbu mamlakatlar o'rtasidagi siyosat, iqtisodiyot, investitsiya, madaniyat va ta'lim sohalarida hamkorlikni yanada mustahkamlashning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Turli darajadagi bo'lajak muloqotlar jadvali, jumladan Tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi maslahatlashuvlarning navbatdagi davralari muhokama qilindi. Tashqi ishlar vazirligi hay'ati yig'ilishi o'tkazilib, unda O'zbekiston prezidentining joriy yil 17 apreldagi qaroriga muvofiq tayinlangan Usmonov Bobur Masudovich O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari sifatida tanishtirildi. Bobur Usmonov ish faoliyatining ilk haftasidayoq Turkmaniston hamda Qirg'iziston elchilari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Iliq va konstruktiv ruhda o'tgan muzokaralar davomida tomonlarning siyosiy muloqot, savdo-iqtisodiyot, investitsiya, transport, kommunikatsiya, madaniy-gumanitar sohalardagi aloqalarni yanada jadallashtirishga tayyorligi tasdiqlandi. Ikki va ko'p tomonlama shakllarda rejalashtirilgan qo'shma tadbirlar jadvali, shuningdek xalqaro institutlar doirasidagi sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirish masalalari ko'rib chiqildi. 19 aprel kuni Hayraton shahrida birodar Afg'oniston xalqiga insonparvarlik yordamini topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Afg'onistonlik rasmiylar muborak Ramazon oyida ko'rsatilgan amaliy yordam uchun O'zbekiston xalqiga minnatdorlik bildirdi.
O'zbekistonning afg'on muammosini hal etish borasidagi sa'y-harakatlari xususida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatilla Ergashev Dunyo axborot agentligiga intervyu berdi. Afg'onistonning tinchligi natanxo O'zbekistonning, balki butun Markaziy Osiyoning tinchligi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. Xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimizda tashkil etilgan qator referendum o'tkazuvchi uchastkalarida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari boshlandi. Jumladan Pekindagi 48-chi referendum uchastkasida, Londondagi 9-chi referendum uchastkasida, Kuala-Lumpurdagi 25-chi referendum uchastkasida, Dubay shahridagi 6-chi saylov uchastkasida, shuningdek, Rossiyaning Kamchatka o'lkasi va Uzoq Sharq federal okrugining Vostochniy kosmodromida, Janubiy Koreyaning Chonju, Koje, Pochon shaharlarida vatandoshlarimiz O'zbekiston konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha referendumda ishtirok etishdi. O'zbekistonning Misrdagi elchixonasida ushbu davlatda tahsil olayotgan va mehnat faoliyatini olib borayotgan vatandoshlarimiz bilan uchrashuv o'tkazilib, unda joriy yilning 30-aprelda bo'lib o'tadigan referendumning mazmun-mohiyati tushuntirildi. O'zbekistonning Kuala-Lumpur shahridagi elchixonasi ko'magida Malayziya strategik va xalqaro tadqiqotlar instituti rahbariyati va mutaxassislari ishtirokida O'zbekistonning tashqi va ichki siyosati hamda mamlakatda amalga oshirilayotgan konstitutsiyaviy islohotlarga bag'ishlangan brifing o'tkazildi. Andijon viloyati hokimining o'rinbosari Aziz Maxsumov boshchiligidagi delegatsiya Hindistonda amaliy safar bilan bo'ldi. Mamlakatimizning Hindistondagi elchixonasi ko'magida delegatsiya a'zolari Dehli, Ahmadobod, Gandinagar, Gurgaon va Agra shaharlarida turizm, oliy ta'lim va madaniyat sohalari mas'ullari, xususiy sektor vakillari bilan muzokaralar o'tkazdi. Tashrif doirasida 10dan ortiq hujjatlar imzolandi. Varshavada O'zbekiston Respublikasida referendumni tashkil etishning huquqiy asoslari va konstitutsiyaviy islohotlar ahamiyati mavzusiga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. 18-aprel kuni Turkiyaning AnadoluJet aviakompaniyasi samolyoti Toshkent xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi va yangi Anqara-Toshkent-Anqara yo'lovchi yo'nalishini ochdi, deya xabar beradi O'zbekistonning Turkiyadagi elchixonasi. Samarqand Xalqaro texnologiya universiteti rektori Yusuf Abdullayev boshchiligidagi delegatsiyaning Xitoyga amalga oshirgan xizmat safari doirasida O'zbekistonning ushbu mamlakatdagi elchixonasi ko'magida uchrashuvlar tashkil etildi. Norses Electric Power University va Tianjin University of Science and Technology universitetlari bilan hamkorlik to'g'risida memorandumlar tuzildi. Yurtimiz hayotining turli jabhalariga oid o'zgarishlar va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalarining doimiy e'tiborida bo'lib turibdi. Ular tomonidan so'nggi haftada e'lon qilingan maqolalar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Turkiyada nashr etiladigan Milliyet gazetasi sahifasida yangi O'zbekistonni qurish jarayonida yangi konstitutsiya referendumi sarlavhali maqola bosilib chiqdi. Omonning markaziy Astavoman gazetasida va nashr veb-saytida O'zbekiston prezidentining islohotlari mamlakatni yanada kuchli, Markaziy Osiyoni esa yanada barqaror qiladi sarlavhali maqola arab tilida chop etildi. Xuddi shunday sarlavhali maqola Malayziyaning OIC Today jurnalining veb-saytida ham ingliz tilida e'lon qilindi. Janubiy Koreyaning The Korea Times gazetasida gender tenglik strategiyasi barqarorlik va yuksalishga xizmat qilmoqda sarlavhali maqola bosilib chiqarildi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.